Bo'lyaptimi? Olyapti. Bo'ldi. Ishlayotgan bo'lsa bo'ldi. Narigi tarafga o'tolagansiz nimaga deng? Boshqatdan noldan ketdi. Ketadi. YouTube'ga chiqazib olmaysizlarmi shuni? Siz tanib turibdi. Aka, Telegramda yuribsizda, ishonavering. Ha, netrasan? Telegram YouTube'ga chiqarib olmayman. Yaxshimi? Bo'ldi, to'xtatib. Boshdik, qani? Bo'ldi. Nima qilish kerak bitta mana shu bez og'riq ham beryapti shu. Noto'g'riroq qilib qo'yganlik bor. Xotindan ko'p ukol olsangiz, tezroq yetkazib yuborasiz. Ko'proq qildiring xotinga ukolni. Zeriktirgan bo'lsa, yaxshimi? Uni qilma, buni qilma, u bu deb so'kaversilar, ha deb. Bo'ldi, to'xtatib. Tezroq qutulaydi.